Assalomu alaykum barchaga. Endi hamma obunachilarim mashina minadi, sababi tekin mashina ham bor, 200 dollarlik mashina ham bor, bosh to'lovsiz mashinalar ham bor. И bu yerda любой turdagi mashina bor. Agar kelib turib, o'zingizga yoqqan mashina topolmayotgan bo'lsangiz, bular pul tikib, o'zingizni nomingizga mashina qilib bera oladi. Xo'p, tushuntiraman. Damas kerakmi? Muammosi yo'q. Gentra kerakmi? Muammosi yo'q. Nexia 3 kerakmi? Muammosi yo'q. Spark kerakmi? Muammosi yo'q. Bemalol tashlab beradilar. 3-2 Motors rahbari Vali akam biladi. Bu yerda mana Kia'lar bor, qora Gentralar bor. Hammasi ham bor. Hozir kelgan mana 200 dollarga Cobalt. Odamlar so'rashyapti, 200 dollar, 200 dollar deb. Mana 200 dollarga Cobalt. Hamma расход ichida bo'ladi. Hamma расход ichida 200 dollarlar. 22-yil mashina. Bir ikkita пятно si bor, bo'ldi. Boshqa краска lari toza mashina. 200 dollar bilan bu Gentramiz chiqib ketadi. 23, без ключ, avtomat, сиденье обогрев, hamma narsasi joyida. To'g'rimi, tog'a, bu 200 bilan chiqib ketadi. И Damazimiz bosh to'lovsiz, faqat nominglarga o'tishga dokumentini qilasizlar, bo'ldi. 21, краска si toza, kira qilishga shay holatda. Xo'p, bunimiz 500 dollar bilan chiqib ketadi. Mexanika, краска si toza. Nima-nimalari bor? Полик, чехол, тифломонитор. Ha, diska balon, propani bor. 20 ming yurgan hali. Bunimiz 22-yil Nexia. Avtomat, top toza, Ha, faqat расход iga, расход iga. Nominglarga o'tishiga, расход iga. И Sparkimiz 1500 bilan chiqib ketadi. Hamma расход ichida, 22 yilga kelib, 500 dollarlik diska balonlar qo'yib qo'yilgan. Tushuntiring, tog'a, layk bosib, подписка bosib, videomizni yaqinlariga yuborib ketsa, nima bonuslar qilib beramiz? Qarang, bizga kelsa полик qilib beramiz. Антирадар, видеорегистратор, Zo'r. benzin ham qilib beramiz. Ana. Ya keyingi hafta, xudo xohlasa, bizada подписка ko'paysa, подписка bosib, layk bosib ketsa, balon qo'yib yuboraman. Zo'r. Layk bosinglar, yaqinlarga borib qo'yinglar. Manzil: Toshkent shahar, Indeks bozor, E3, birinchi blok bo'ladi. Ish vaqtimiz qanaqa, aka? Ish vaqtimiz 9 dan kechqurun soat 7 gacha. Ana. Bemalol telefon qilib, o'sha payti odamlar telefon qilib tusholmayapmiz, u yoq bu yoq deb turibdi. Aka, tindirmayapti telefonni. Soat 7 gacha, 8 gacha, 10 gacha odamlar bilan gaplashib turibmiz. Zo'r. И 23, top toza Gentramiz bor. Nominglarga o'tishiga xarajatini qilasizlar, bo'ldi. 078 Batman bilan Gentramiz 200 dollar bo'ladi. Hamma расход ichida. И kreditini davom ettirib ketishga 56 oy qolgan Gentramiz ham bor, 22, avtomat. Videoga layk bosinglar, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Yili eski mashinalar bo'lsa, olib kelayotgan bo'lsanglar, o'zinglarni nominglarga yili yangi mashina qilib beramiz. 99lik 957 23 27, 93lik 829 08 00, 91lik 882 22 11 admin raqamlari bo'ladi. Hammanglarni 3-2 Motorsda kutamiz.